Akalar, mana tashqi granda to'kilib ketgan mashina shu gajjak burib, razgon оборот ko'tarib yuborgan hisobiga yorib yuborgan. Bu yomg'irdan keyin shu suv kirish natijasida ham uncha-muncha baribir suv kiradi. Подшипник yoki mana shu grantaga zarari bor. Ehtiyot bo'laveringlar yomg'irli havolarda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Chiroyli qilib, akkuratniy qilib terib beramiz. Sog' bo'linglar. Onamni sevaman, chunki onam mani hech nimasiz yaxshi ko'radi. Beni unutma, unutama inşallah.